Bir oylik. Amin. Amin. Ishlarini omad. Berganlariga rahmat. Bizga xizmat qilyapti. Alloh el xizmatida yurishibdi. Bilol bizni ham yaxshi joylarni ato Elda aziz to'ylarini mukarram qilaylik. bo'lsin. Ikkanglar gapiringlar. Ikkovlar unday bo'lib qoladi parallel. Ha, Bilol bizni ham Allohim yaxshi joylarni ato qilsin, niyatlariga yetsin. Shu bolani boqqan ota onalariga rahmat. Shunchalik bizni aziz qilib olib yuribdi, bizni aziz qilib shu yerlarga olib kelgan. Bu ota onalarga ham, Biloldinga ham, boshliqlarga shu yerda biz xizmatini qilganlarni hammasi. Muqaddam hoji opamizni ham tan jonlari sog' bo'lsin. Travel. Tengma teng, tengma teng yonimizda yuribdi. Alloh rozi bo'lgan bandalar qatorida. Amin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Sallallohu alayhi shafoatlaridan vasallam. Bahramand qilsin. Allohim, Allohim rozi bo'lgan bandalar qatorida bo'lib, yuzlarini beparda ko'rgan bandalar qatorida qilsin. Amin, amin, amin. Sog' bo'ling, qo'llaringizga Amin. bosh bo'lib, Amin. nevara, chevaralar Amin. Egasi bo'lib, Amin. to'rilarda hojoni Amin, duolarda amin, o'tiring. Amin, Allohu amin. akbar. Allohu Beshinchi akbar. tavofni tugatyapmiz inshaalloh. Amin, Gruppamiz amin. hammalarimizga Alloh kuch quvvat berib, Alloh kuch qilayotgan quvvat duolarimizni bersin. Alloh ijobat qilsin. Amin, amin.